Assalomu alaykum. Bu joylar Orzuni перекрёстка si, tanyapsizlarmi? Mana bu yerda поле bor, do'stlar. Mana bundoq 10 metr yurgandan keyin ko'rsataman sizlarga, do'stlar. Orom bog'i kafesiga, xudo xohlasa, qunduzona somsasi tushadi, do'stlar. Mana bu yerda o'tiradigan joylar вообще mazza qilib, o somsani yeb bitta futbol o'ynaymiz, do'stlar, kelsanglar, xudo xohlasa. Do'stlar, mana yangi tandir, xudo xohlasa. Lekin sizlarning yordaminglar kerak, do'stlarga tarqatib qo'yinglar, do'stlar. Mashina yurg'izib yuboraylik, xudo xohlasa. Do'stlar, mana qaranglar, mazza qilib tapchanda o'tiradigan joylar bor. Xohlasanglar, anta joy bor, do'stlar. Lekin вообще maza qiladigan joy, xudo xohlasa. Do'stlar, lekin do'stlarga tarqatib qo'yish shart, xudo xohlasa, bu safar. Bo'lmasam bo'lmaydi. Mana shuni sizlar uchun qilyapman hammasini, do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.